Hop, hamiga salom do'stlar. Mana hozir Nexia 3 mexanik avtomobilimiz bizga tashrif buyurdilar. Xudo xolasa, kelganlarda gazda qaltirab, motor pashti xolasi hopda uchib qolayotgan vaziyatda edi, holatda edi. Hozir mana bitta yaxshi prashivkamizdan urib, xudo xolasa 80 benzin va gazga. Xudo xolasa yomon bo'lmaydi. Hozir gaz kartasini ochganmiz mana. Gazini ham shu urgan prashivkamizga qarab moslab beryapmiz xudo xolasa. Aka, taassurotlar qanday endi avvalgidan masalan? Zo'r. Fikringiz qanday endi? Zo'r aka, mashin gaz bermayotgandi, o'chib qolayotgandi mashina xalas to'ydi ham. Hozir yaxshi, xudo xolasa. Ancha yaxshi, aka, ko'staymasin. Ay, yaxshi. Bo'ldi, bizga endi kelgan odam xudo xolasa harakat qilamiz, xursand bo'lib chiqib ketishlariga. Mana do'stlar, hozir Nexia 3 avtomobilimizda ham haydab tekshirib ko'rib keldik. Akamiz xursand. Xudo xolasa mana qo'limizdan kelguncha xizmat qildik. Bunga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar.